Ushbu filmni volidai muhtaramamiz Axunova Ravzaxon bozorimdagi bag'ishlaymiz. Tangri bizga inom etgan sof sevgimizni avaylab asraylik. Lochin Axunov. Ey, o'rtoq qara. Olti oy ham birpas o'tib ketibdi-ya. Ha, gapirma. O'zman sezmay qoldim. Ha. Parijda erta tongda turamiz. Pastga tushamiz degan. U yerdagi stolni aytsang-chi, stolni. Shved stolida o'rtoq. Ishonasanmi? Ustidan boshlab tuya qush tuxumigacha mavjud-ku. Yo'q, e? Fransuzlarni qurbaqa yeydi deydi. Shu rostmi? Qurbaqa balki yeyishar, lekin men bilmadim. Sizda unaqasi bo'lmadimi? Yo'q, biz turgan mehmonxonada bunaqasi yo'q. Bilasanmi? Bizga maxsus mikroavtobus berishgan. Laboratoriyaga olib borgani tushunyapsanmi? Talabalar uchun. Yotoqxonada. Ha, talabalar uchun. Ko'chani ko'rsang, ko'chani tozaligidan o'zing aksini ko'rasan-da. Juda mazah qilsan-da. Yoqdi, Fransiya. Iltimos, faqat iloji bo'lsa yo'lga qaragin. Bo'pti, avtobusim keldi. Mayli, ko'rishamiz, xayr. Yaxshi ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xotirjam bo'l. Nima, Parijda qaydagan bu yerda qayda olmaymanmi? Parijda degan o'rta. Peugeot degan mashinani ijaraga olgan. Shunaqa uchirib haydadimki, bilasanmi? Shunaqa uchirdimki, hatto politsiyachilar ham og'zini ochib qoldi. Bir marta to'g'ri markaziy Yelisey maydoniga kirib ketib qopman. Nahotki hech kim hech narsa demagan bo'lsa. Nega demaydi? U joyga kirish umuman mumkin emas ekan. Bir mahal orqamdan qo'rqchilar yetib kelishdi. Pardon, misye. Iltimos. Darhol chiqing, bu yerga kirish mumkin emas deb rosa yalishdi-da. Yana bilasan. Ko'zingga qara, ko'zingga qara. Ey, yo'lni o'rtasida nima qilyapsan? Ey, o'zing qayerga qarab haydayapsan, ahmoq? Nima yo'lga sig'mayapsan? Qarab, piyodalar yo'lakda yurmaysanmi? Qoch yo'lda. Sizga hech nima qilmadimi? Sizning nima ishingiz bor? Sizga ketdik, ey. Bu ahvolda manzilingizga yeta olmaysiz. Siz kimsiz o'zi? Axir o'rtog'im ataylab qilmadi-ku. Sizni shifoxonaga boramiz. Rahmat, kerak emas. Shifoxonaga borishni istamasangiz, manzilingizga yetkazib qo'yamiz. Yo'q demang, keling. Yo'lni o'rtasida nima qilayotgandingiz? Tilla qidirib yurgandim. O, jahlinchi. Qo'y, ayol kishi bilan teng bo'lmagin. Nima deyotgandim o'zi o'rta? Fransiya, Eyfel minorasi, oynadek tekis ravon yo'llar. Baribir boshqachada. Qizlarning xushmuomalaligini ko'rsang. O, monsieur. O, c'est très joli. Xo'sh. Je t'aime moi. Menga bir emas, uchta sevgi sotsa degan. Birdaniga, ha? Ha, o'rta bilasan-ku. Fransuz qizlarining sevgisi baribir boshqachada. Boshqacha. Fransuzcha muhabbat. To'g'rimi, mademoiselle? Oui, monsieur. O. Fransiyada bo'lganmisiz, ha? Yo'q. Borish kerak. Parij dunyodagi eng go'zal shahar. Keyin Pisa minorasini aytmaysanmi, o'rta? Qarang-a. Shu paytgacha Pisa minorasini Italiyada deb yurarkanman, Fransiyada ekanmi? Qo'y. Ha, to'g'ri, Italiyada. Shunchaki hazillashtirdi. Hazil bo'g'irsa. Chinasan. Mana shu chetroqda to'xtatib yuboring. Manzilimga yetib keldim. Uyingizga o'zim tashlab qo'yardim. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Arzimaydi. Sizga emas, bularga aytdim. Voy. Mayli bo'lmasa. Qani yur. Bir piyola choy ichib ketasan bizga. Uzr, rahmat. Boshqa safar. Hozir qiladigan ishlarim juda ham ko'p edi. Mana bu senikimi bu? Bilasan-ku, meni bloknot tutadigan odatim yo'q. Ha, menimcha haligi dovdir qizniki bo'lsa kerak-da. Tushib qolgandir. Ha. Sendan iltimos, shuni olib beramiz demagin, xo'pmi? Bilasan-ku, foydasiz ishlarga umuman aralashishni yoqtirmayman. Xo'p, gap yo'q. O'zim olib beraman. Mana telefon raqami ham yozilgan. Kelishdik, o'zing olib berarsan. Bo'pti. Ko'rishamiz. Yaxshidan mol. Kech
kechadan beri o'shani o'ylab yuribsanmi? Voy. Nega o'ylayman? Kecha sen uni gapirishini ko'rmading-da? Nimamish? Fransuz qizlarini sevgisi boshqacha bo'larmish. Xuddi bu gaplarni menga atay aytayotgandek. Menga nima? Ha, e'tibor bermagan bo'lsang, qanaqasiga eslab qolding? Ha, o'zi aksi bo'ladi-ku har doim. Aynan o'ylash kerak bo'lmagan narsa nuqul miyanga o'rnashib oladi. Dugonajon, anavi o'rtog'ini qanaqa deding? Ha, umi? U haqiqiy gentleman. Muammolali. Iltifotini ko'rsang edi. Yo'q, ey. Tushayotganimda hozir. Alo? Kechirasiz, siz nafosat xomisiz? Ha, siz kimsiz? Yon daftar tutasizmi? Ha, siz qayerdan bilasiz? Kecha mashinada tushib qolgan ekan. Shuni olib keting deb telefon qilayotgandim. 17 shahar klinikasiga kelib qo'ng'iroq qilsangiz, olib chiqib beraman. Xo'p, boraman. Kim? Voy dugonajon, qizlar yo'qlasak bo'lar ekan. Kechagi yigit. Ana Volfdami? Yo'q, o'rtog'i bor-ku. Kecha yon daftarcham tushib qolgan ekan mashinada. O'shani olib keting deyapti. Ishdan keyin vaqting bo'lsa, birga o'tib kelaylik. Sizga yo'q deb bo'larkanmi? Mayli. Ha, aytgancha. Dadam laboratoriyadan ish gaplashib qo'ygan ekanlar. Yarim soatdan keyin qabul. O'sha yoqqa yur ketdik. Boramiz. Yaxshi. Xo'p. Opa, Kamronbek, ziyoratlar qabul bo'lsa. Rahmat, domla. Qalay, yaxshi borib keldingizmi? Mazza qilib keldim. Xo'sh. Hop. Bilasizmi, domla? Men sizga sovg'a olib keldim. Fransuzlar har yili Eiffel minorasini ta'mirlayotganda undan chiqqan metallarni qayta ishlab, shunaqa suvenirlar tayyorlashar ekan. Qoyil, bundan xabarim yo'q. Buni ham Eiffelni bir bo'lagi desa bo'ladi. Shaxsan men buni sizga Fransiyadan olib keldim. Rahmat. Toza mahsulot. Buni ham Eiffelni bir bo'lagi deb hisoblasangiz bo'ladi. Rahmat, rahmat. Katta rahmat. Endi men ham Parijga borib kelganday bo'laman deb, ha? Bo'lsam-chi. Pala berib ichdingizmi? Ha? Albatta. Ichdingizmi? Bu yoqqa o'tib, bu yoqqa o'tib, ha? Ha, Kamronbek. Qoyil. E? Rahmat, rahmat. Shi, ni? Labay? Ha, bu Xitoy tilida rahmat degan. Ha, arzimaydi, domla. Endi Kamronbek, biz ham sizga bir sovg'a tayyorlab qo'yganmiz. Shunaqa deng. Qanaqa sovg'a? Bu laboratoriyada bir o'zingiz jaz yerkib ishlayotgandingiz, ha? Ha, endi. Umidaxon. Labay. Iltimos. Nafosatxonani chaqirib yuboring. Xo'p, bo'ladi. Ha, meni ham o'ylaydigan vaqt bo'pti-da, domla. Ha, baraka toping. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Katta qiz bo'ling. Kamronbek. Ha? Birga ishlaysizlar. Ha. Sizga yangi laborant. Ajoyib bo'pti-yu, ha? Bularga ishni yaxshilab o'rgatasiz degan umiddaman. Ha? Birga-birga ishlaysizlar. Ha? O'rgatamiz, domla. Xo'p, domla. Yaxshi. Tushunarli. Endi birga ishlaymiz, shunaqami? Ha, ko'rguli ekan. Demak, kim fakni bitirganmiz. Shunaqa shekilli. Ismimiz esa Nafosat, shunaqami? Sizniki emas, meni ismim Nafosat. Dunyoda hech bir ish bejiz ketmas ekan. Tavba. Kechagina men sizni mashinamda urib yuboray degandim. Mana endi bugun jazosini tortib o'tiribman. Agar birga ishlash yoqmayotgan bo'lsa, ketishim mumkin. O'tiring. Hazil. Nima endi siz bilan hazillashib bo'lmaydimi? Endi xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham men bilan hazillashishga majbursiz. Bu ham hazil.
Bo'ldi de endi arizda bermang. Xo'sh. Endi ishni nimadan boshlaymiz? Mana bularni kegunimcha hech kim yuvmagan. Qarang, chang bosib yotibdi. Siz yordamingizda shularni bir tozalab yuvib tashlasak, nafosatxon. Men hamma probirkalarni yuvib bo'ldim. Endi ketdim. Yaxshi boring. Xayr. Xayr. Tasodif shunaqa bo'lishini o'ylab ham ko'rmagan ekanman. Ishonmasdim agar menga bu gaplarni birov aytsa. Buni taqdir deydilar. Kim bilsin, balki. A? Voy, yo. O'zingdan chiqib shunday yoqangga yopishsin. Hech ham kerak yo'q. Ana umasmi? Qani? Ha. Xuddi shu. Chiroyli yigit ekan. Namuncha yeb qo'ygudek tikilmasang, odam ko'rmaganmisan? Salom qizlar. Uzr kutirib qo'ydim. Assalomu alaykum. Assalom. Yo, aksincha, men sizni o'rig'ib qo'ydim, uzr. Hijolat bo'lmang, hech qisi yo'q. Ha, aytgancha, bu dugonam Durdona. Mening esa ismim daftarchada bor. Nafosat. Ismim Davron. Avvalo siz bilan tanishganimdan xursandman. Omonatingizni bergani chaqirtirgandim. Ichidan hech narsani o'qiganim yo'q. Faqat telefon raqamingizni oldim xolos. Yon daftaringizni qaytarish maqsadida. Mayli, Davron aka, bizga ruxsat. Sog' bo'linglar. Ha, nega qo'yib qolding? Yur ketdik. Siz bu yerda nima qilyapsiz? O'rtoq laborant? Ye, Kamron. Tanishib bo'ldinglarmi? Ha, peshonada, peshona. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shunaqa chiroyli dugoningiz bor ekan. Fransuz qizlarga o'xsharkan-a? Mademoiselle. Hey, meni dugonamni bilsangiz, fransuz qizlariga o'xshab tez ilintira olmaysiz. Tushunarlimi? Yo'q, ketdik. Kechagi yon daftarchani beraman deb chaqirdim. Qayerdan keldingiz? Yaxshi bahona o'ylab topsan-a, lekin uchrashishga. Qani yurchi, xonaga kiramiz. Xo'sh. Qani o'tir. Ke do'stim, nima gap? Kesaydan ham olov chiqibdi-da. Jack, gaplashinglar boshqacha-ku. Ertaga yo'q qiz ishdan bo'shataman. Esing yerimi, nega ishdan bo'shatarkansan? A, o'zing aytding daftarni olib bergin deb, to'g'rimi? Ochib qarasam, ichida telefon raqami bor ekan. Nima qilishim kerak edi? Hazirlashdim. Senga ham bir gap gapir bo'lmaydi. Hazil-ku bu, do'stim. Hech mana shu hazilkashliging qolmadi-da. Seni oldinga nega kelganimni bilasanmi? Nega? Tinchlikmish qilib. Bir haftadan beri boshim og'riyapti. Yo'q, qattiq og'riyapti. Umuman boshim og'rimasdi. Yoki chet elning havosi yoqmadimikan? Bu ham bo'lishi mumkin. Men ham shundan deb o'ylayapman. Boshqa joyga borishga umuman toqatim yo'q. Shunga to'g'ri seni oldinga keldim. Yaxshi qipsan. O'zi aslida bilasanmi? Sog'lom odam ham yiliga kamida 2 marta doktor ko'rigidan o'tish kerak. O'zi uchun zarari yo'q bu narsani. Vaqt qayerda bunga, do'stim? Yoki men kelmasam, ishsiz yoki pulsiz qolasizlarmi deyman? Ha, yo'q, javolasanda. Menga shu sog'lom bo'lsang bo'ldi. Hazillashdim. Sog'liq hammasidan muhim. Men doktor ko'rigidan o'ta olmayman. Yuragim bardosh bermaydi. Nega, do'stim? Agar sog'lig'im haqida noxush xabar aytsa, yuragim ko'tara olmaydi. O'lib qolishim mumkin. Yo'q, yaxshi niyat qilsang-chi, nega o'lib qolasan? Ana shuning uchun qo'l sinsa ham yeng ichida qolgani ma'qul. Yaxshi qipsan. Senga hozir dori beraman. Bir kunda 3 mahal ichib ko'rasan. Agar shunda ham og'riq qolmasa, keyin boshqa biror chorasini ko'ramiz. Faqat esdan chiqib qolmasin. Yana boshim og'riyapti. Agar vaqtida ichmasang, foydasini sezmaysan. Nima bu? Tilni tagiga tashlaymanmi? Nega tilni tagiga tashlaysan? Men aytdim-ku senga. Bu tabletka. Qara, agar buni ichib bir narsa bo'ladigan bo'lsam, bilasan nima qilishimni? Nima qilyapsiz? Shunchaki konspekt yozayotgandim. Ilmiy ishim bo'yicha domlamga keldim. Nima mavzuda ekan u? Lantaloidlar oksidlanish jarayonini o'ziga xos xususiyatlari. Voy, bu. Bu ketishda Nobel mukofotini olar ekansiz-da? Ha, kulaveringchi. Ovozingiz chiroyli ekanmi? A, nima qilib yuribsiz bu laboratoriyada? Konservatoriyaga kirsangiz bo'lar ekan. Ha, yoqdimi? Juda ko'p takliflar tushgan. Lekin qo'shiqchilarning nonini yarimta qilamanmi deb to'g'ri so'zim bormaganman. Mayli kuya,
qarshimas mana shular ichingizga, faqat iltimos, shu ashulani aytmang. Nima? Bu qo'shiq sizga yoqmaydimi? Aksincha, juda ham yoqadi. Faqat qo'shiqchiga rahmim kelyapti. Qo'shiqni buzib aytyapsiz. Keldim. Zerika xonamizmi? Yo'q, siz bergan kitoblarni o'qib, o'zingni ehtiyot qilu, qo'shningni o'g'ri tutma. Tushunmadim. Nima deganingizni aytasan? Men o'zimni ehtiyot qildim. Qo'yli, rosa yig'ladingizmi? Ta'sirli film ekan-da, o'zim ushlab tura olmadim. Odamlarga ham hayronsan, bitta kino uchun o'lvorish kerakmi endi? Ko'rmadingizmi? Sevgilisini ko'ra olmay o'lib ketdi, yosh bo'lib turib. Buna qo'shiqlar kam hozir. To'xta. Agar men ham shu kinodagi qizdek o'lsam, qabrimga yig'lab kelarmiding? Ha, faqat xursandligimdan. Choyingni ichgin, maktabingga kech qolmagin. Ha. Bugun darslaring necha soat? Bugun darslarimiz 4 soat bo'ladi, ajon. Keyin ingliz tili darsidan qo'shimcha darsga ham qatnashyapman. Menda xavotir olib o'tirmay, xo'pmi? Asal qizim, qo'shimcha darslaringga albatta kirgin. Xo'p bo'ladi. O'g'lim, ishlaring yaxshimi? Hammasi yaxshi, oyi, xavotir olmang. Xo'sh, toy bola, kechqurun nechada uxladingiz? 12 yarimda. Yana internetga kirdingga? Dadang eshitsa bilasanmi nima bo'lishini? Yig'ishtir. Xo'p. Qizim.
Labi oyjon, kecha qo'shnilarimiz seni xiyobonda bir yigit bilan ko'rishibdi. Tinchlikmi? Kim u? Yo'q, oyjon, men biz shunchaki kinoga tushgandik, ishxonadan chipta berishgandi, hamkasbim. Keyin u bilan oramizda bir odam sig'adigan masofa ham bor edi. Dadangni fe'lini bilasan-a? Achchig'i burnining ustida turadi. Biron narsa bo'lsa, ikkalamizni ham so'yib tashlaydi-ya? Oyi, yomon ish qilganim yo'q-ku. Singlim, yurish-turishing to'g'ri ko'chada. Agar sen haqingda nojo'ya gap eshitsak, yaxshilik kutma menda. Choy qo'y. Xo'p, aka. Bu nima yurish, opa? Oyi, nima deyaptilar? Bizga kerak emas ortiqcha gap. Sharmandagarchilikni ko'tara olmaymiz. Oyijon, to'g'risida. Bunaqa gaplarni hech ham hazm qilib bo'lmaydi. Dadam nima deganlar? Bo'ldi. Kecha kelgan sovchilar ham yomon joydan emas ekan. O'g'li harbiy ekan. Sovchilar eshigimizni buzib tashlashyapti. Senga nima bo'lyapti, qizim? Oyi, nima shunchalik tez joningizga tegdimmi? Bolam, ona o'z farzandlarining baxtini ko'rishni istaydi. Sen ham meni to'g'ri tushun. Oyi, aytgandimi, mana shu arzanda qizingizni ertaroq yerga berib yuborish kerak edi. Jahl qilishdan boshqasini bilmaydi buning. Choylarni ichinglar. Juda ham erkalatib yuborgansizlar. Assalomu alaykum, mumkinmi? Voy, assalomu alaykum, Davron aka, siz bo'lmisiz? Va alaykum assalom. Qalaysiz? Rahmat. Ha, bir bunda yo'qlab ham kelay demay sizni. Mana keldim-ku. Ishlar bilan charchamayapsizmi? Ha. Ko'rib qoldingizmi? Rahmat. Ha, yaxshi. Qarindosh urug'lar, qo'ni-qo'shnilar, mahalla ko'ylar. Bularam qolib ketmasin-a? Juda ham qalin bo'lib ketibsizlarmi? A men bu yoqda qolib ketdim-mi, o'rtoq? Ey do'stim, aslida seni xolingdan xabar olgani kelgandim. Boshing yaxshimi? Og'rimayaptimi? Yaxshi. Tuzumisan? Og'rimayapti. Lekin endi og'riydi. Nega? Chunki senda. Hozir yashay. Tovba. Yovoyni o'zi-ya. Labi? Ha, yo'q, havo issiq deyman. Ha, shunaqa deyman. Qo'ysinlar shunaqa gaplarni. Men shu atrofda ish bilan yurgandim. Aha. Qarasam, tushlik vaqti bo'lib qopti. To'g'ri seni oldinga kelib berdim. Tushlik qilganmisan? Tushlik qilmaganman-u, lekin tushlik qilib bergan deb kelyapsan, to'g'rimi? Yo, yo, yo'q. Xohlasang tushlik mendan. Bo'ldi, ketdik. Nafosatxon, tushlik qilamizmi? Yo'q. Nafosatxon tushlik qilmaydilar. Chunki bir haftadan beri ozaman deb parhez qilyaptilar. To'g'rimi, Nafosatxon? O'zi siz bilan ishlagan odamni ishtahasi ham bog'lab ekan. Yaxshi qolinglar. Ha, mayli. Qalaysan o'zing, o'rta? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Qani? Yur, chiqamizmi tushlikka? Albatta-da. Xo'sh. Biz tomonlarga qanday shamol uchirdi, o'rtoq? Tavba, hadib so'roq qilaverasan, a? Ana nima, do'stimni holidan xabar olsam, nimasi yomon buni? Endi do'st bahona didor g'animatmi deyman-da, o'rtoq? Sen nafosatni yoqtirasanmi? Juda ham qattiq yoqtiraman-ki. Jahlim chiqqanda bo'g'ib o'ldirib qo'ygim keladi shu qizni. Nega? Shunday qizni-ya? O'zlarini ham yuraklardan urganmi deyman-da? Oldin sen birinchi savolimga javob ber. Keyin men aytaman. Bilmadim, o'rta. U qizni ko'rmasam, o'zimni g'alati his qilyapman. Har xil bahonalar qilib telefon qilaman. O'rinsiz hazillar qilib uzr so'rayman. Bilmadim. Oxirgi payt nimalar bo'lyapti, o'zim ham bila olmayapman. Ko'zlaring aytib turdi-yu, do'stim. Uni sevib qolgansan. Yo'q. Nahotki sevib qoldi deb o'ylasang. Darrov payqab tashxis qo'yib tashlading-a? Endi do'stim, men shuni bilib qo'ymoqchi edim. Har holda Nafosatga bilib-bilmay har xil gaplarni gapirib qo'ysam, jahling chiqib yurmasin deyman-da. Agar gapirib ham ko'rchi, naq tering ishilib olaman-a? Yo, meni nima shunchalik xudbin deb o'ylayapsanmi? Ayyo. Yana boshlanyapti. Nima, o'zingni yomon his qilyapsanmi? Bilmadim. Mazam bo'lmayapti shekilli. Hammayla qo'yaver. O'rta. Bilasanmi, ikkimiz ham shu qizni sevib qolsak nima bo'ladi? Xo'sh, nima bo'ladi? Shuni ham bilmaysanmi? Sanga ham bo'ladi. Sanga ham. Ikkimizdan birimiz sevgimizni qurbon qilishimizga to'g'ri keladi. Topgan gapingni qara. Sen o'tirib tur. Ha. Dorim mashinada qolib ketibdi. Hozir kelaman.
Mayli, yura qoling. Holini qarang. Senga shunday ketot beraman endi. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshimisiz, qizim? Shu yerda turasizmi? Ha. Bizaga Nafosatxon degan qizni oilasini qidirib atuvdik. Bilmaysizmi, mabodo? Yo, bilmasa kim? Shoshmang, o'zi shu mahallada turasizmi? Ha, shu mahallada turaman. Mana bularni oqlab ko'klab qo'ysanglar bo'lmaydimi? Voy, endi qilishadi do'pa. Ha, shunaqami? Xo'p, rahmat, yaxshi boring. Voy, nimaga unaqa deysiz? Mana bunaqa ahvolda tursa, shular bilan nima bo'ladimiz, axir? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Salularingiz yaxshimi? Biz Nafosatxonni oilasini qidirib atuvdik. Aytib bera olmaysizmi? Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Shunchaki bilasiz-ku odatlarimizni. Shu oilasi kerak edi. Yaxshi, Nafosatxon ham o'qimishli, aqlli qiz. Ota-onasi kim bo'lib ishlaydi? O'zi qayerda ishlaydi? Ota-onasi, dadasi institutda dars beradi. Onasi kollejda. Voy, rektormi? Yo'q. Oddiy o'qituvchi. Hayyo. Yaxshi. Kasbni yaxshi yomoni yo'q, to'g'rimi? Rahmat sizga. Voy, qarang-a. Kechirasiz. Siz kim bo'lasiz o'zi? Nafosatni oyisi bo'laman. Voy, shunaqami? Yaxshi qolinglar. Oyi? Ha? Bu nima qilganingiz oyi? Nima qilib qo'yganingizni bilasizmi, jon oyi? Ha, nima? Ha, men siz o'zingiz boring dedim-ku, oyi. Borib mahallasidan surishtiring dedim. Nima qilar zaman bilan xolamni jo'natib? Qovun tushirib kelishibdi-ku. Yo'q, rasvo bo'ldi endi. Qayerdan bilib o'tirishibdi o'sha onasi ekanligini, a? Yana u o'qituvchi ekan. O'zi ko'nglimga keluvdi-ya. Nima bo'pti oyi o'qituvchi bo'lsa? Hamma siz bilan dadamga o'xshaganmidi? Pulni pulga urib yurgan. O'qituvchi bo'lsa, ta'lim beryapti. A nima bo'pti? Buni nimasi yomon, oyi? Shu gapni sen aytyapsanmi? Otang bilan ikkalamiz kechayu kunduz yelib yugurib yuribmiz sizlarni deb. Mana shunda imoratlar qurdik, o'qitdik. A to'y qilganga yarasha o'zimizga o'xshagan odamlar bilan quda anda bo'lmoqchimiz axir. Buni nimasi yomon? Oyi, buncha qama narsani pul bilan o'lchaysizlar. Menga uni boyligi ham, mansabi ham hech narsasiz kerak emas. Eng asosiysi inson bo'lsin, oyi. Oy. Kimga o'xshading, ya? Unga uylansang, ikkalang o'sha sassiq laboratoriyadan chiqmas ekansizlar-da, a? Boshlandi. Xullas gap bunday. O'sha qizga uylanmaysan. Otang ham rozi bo'lmaydi. Shunga yarasha harakat qilgin. Hammasini bilib surishtirishibdi. Otasi ham, onasi ham o'qituvchi ekan. Chorsuvda to'kilaman deb turgan katalaydi hovlida yashashar ekan. O'zingiz o'ylab ko'ring. Siz bir katta idorani rahbari bo'lsangiz, men bir tadbirkor bo'lsam, kim kimlar og'iz solishimizni kutib tursa-yu, kelib-kelib o'sha qizni olamizmi, a? Nima, juda xarobmi? Juda ham. O'zi bu o'g'ling bir boshqacha chiqdi-da. Na pulga, na mansabga, na boylikka qiziqdi. Hamayli, hozircha o'sha olimligini qilib turaversin. Lekin baribir bu masalada o'ylab ko'rish kerak. Shuni aytaman-da. Balki o'zingiz bir yaxshilab gaplashib ko'rasizmikin? Mayli, sen hozircha indama. Balki o'zi tushunib yetar. Agar juda tushunmasa, keyin o'zim gaplashaman. Yaxshi. Xo'pmi? Bo'pti, men ketdim, yaxshi o'tir. Yaxshi boring. Xo'sh, shunaqa gaplar deng. Durdona bilan ko'rishib turibsizlarmi? Ha, mayli bo'pti Davron aka. Bo'lmasa gaplasharmiz, xo'p. Oho. Kim bilan gaplashyapsiz? Davron aka bilan. Davron akangiz bilan nimalar haqida gaplashyapsiz? Sevgi haqida. Sevgi haqida? Ikkovingni ham o'ldiraman.
Tamam, vassalam. Sizni ko'rsam negadir boshim og'riydigan bo'lib qoldi. Yo'q narsaga nega vaqtima qilaverasiz? Siz nega boshingiz og'riydi? Boshini tomografiya tekshiruvidan o'tkazish kerak. Bosh bilan hazillashib bo'lmaydi, o'rtoq. Obbo, endigina ish boshlagandim ko'yqar. Endi bilasanmi, miyang shamollaganga o'xshaydi. Buni uy sharoitida davolashni hech ham iloji yo'q. Albatta yotib davolanish kerak. Uf. Nima gunoh ish qildim-a? Bilmeye de boğursa. Ne mi? Buldu mu? Bir minut ki kelim mi deyin? Acayip boptu. Ben kettim. İyi. Keser gelmiş. Şuna kama mı lakaladım adam de gel. Korkma. Yaman gülüm yok. Bana yakışlar diyen kuyu yok. Ben yokuşa gelirdim. Hadi ben yaman bok kaldım mı? Sizge buna alakası yok. Hiç mi yakışmazsınız? Hazır tutacağım ben de. Yaman kanaka bol için korsatı koyamam. Hop mu? Ketib qolmay tur. Odam o'laman desa, siz kulaman deysiz-da, ko'rdim, yaxshi ekansiz. Boshladingmi yana? Uzr, uxlab qopman. Kuchli ukol ta'sirida. Uxlab qopman. Shuning uchun eshitmagan bo'lsam kerak. Sen bo'lsang arazlay berasan, arazlay berasan. Bo'pti, oxirgi marta kechirdim. Jahling chiqqanda chiroyli bo'lib ketarkansan. Uyimizga yana sovchilar kelishyapti. Yo'q, zo'r-ku. To'y qachon? Sal jiddiyroq bo'lsangiz-chi? Xo'p. Hazillashdim. Hazil. Agar yana shunaqa beparvo yuraversangiz, men erga tegib ketaman. Nima? O'ldiraman. Tushundingmi? Nima shunaqa qilib yuraveramizmi? Ha, endi biz sizlarni tengingiz emasmiz-da? Teng-tengi bilan degandek. Yana boshladingmi shunaqa gaplaringni, ha? Men bugun oyim bilan yana bir gaplashib ko'raman. Xo'p? Mana buni oling. Bu sizga sovg'a. Bu nima? Bu sevgimizning ramzi bo'lsin. Chiroyli ekan. Menga qarang. Nimaga meni hech ismi bilan chaqirmaysiz? Bo'g'irsoq, bo'g'irsoq. Chunki sen bo'g'irsoqqa o'xshaysan. Ko'zlaring, kipriklaring, lablaring. Sen kulganda dunyo kuladi. Faqat nima faqat? Burning. Burnimga nima qildi? Burning sal nito joylashgan ekan. Ajab bo'pti. Hazil ko'p bu, bo'g'irsoq. Bo'g'irsoq. Hazil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, marhamat. Menga mana bu kitoblar kerak edi. Hozir kutib turing, olib chiqaman. Hmm.
Demak, Parijda radioaktiv moddalar institutida malaka oshirgansan, shundaymi? Shunday. Oshirganman, lekin u yerda bizga eng zamonaviy himoya vositalar berilgan. To'g'ri, bo'lishi mumkin. Xo'p. Bilmadim, balki apparat adashayotgandir. Balki men adashgan bo'lay. Ba'zida bilasanmi, shish bezarar bo'lishi mumkin. Endi uni onkologiya dispanserida bir do'stim bor. Shunga olib borsak, aniq javoblarni undan eshitamiz. Onkologiya? Ha. Onkologiya. O'zim ham sezgandim. Bu aniq tashxis emas hali. Qo'ysang-chi. Prostini aytganing uchun rahmat. To'g'risini ayt. Yana qancha yashay? Bu nima deganing? Bu hammasi xudoning irodasi. Balki muzika chiqsa. Ey, menga qara. Qancha bo'lganmisan? O'zingni bos. Bu nima deganing? Nega vahima qilasan? Senga aytyapman-ku, aniq emas hali deb. Xo'sh. Endi meni o'taman deb o'ylayapsan-da? Lekin men yosh bola emasman. O'limdan qochishning iloji yo'q. Sendan faqat bitta iltimos. Bu gapni dadam, oyim ham, Nafosat ham bilmasligi kerak. Albatta do'stim, bu faqat ikkimizning o'rtamizda qoladi. Dada. Uzr, bu kitoblar hozir qo'lda ekan. Ikkovi hammi? Afsus. Yana qachon xabar olsam bo'ladi? Ertaga kela olasizmi? Albatta. Faqat bir iltimosim bor. Qanday? Ertaga ham shu kitoblarni topib qo'ymasangiz. Voy. Nimaga? Tinchlikmi? Ertaga kelib sizni oldingizda o'tirardim. Xola ro'zingizdimi? Mazangiz qochib qoldimi? Qayeringiz og'riyapti? Yo'q. Ha? Nima gap? Sen singlingni chaqir. Ertaga u bilan birga sovchilikka borasizlar. Singlim bilan? Qayerga? Ana va o'qituvchilarnikiga. Qaysi o'qituvchilarnikiga? O'sha o'zing biladigan o'qituvchilarnikiga. To'yni tezlashtirish kerak, eshityapsanmi? Nega? Har bir kun, har bir daqiqa g'animat, xotin. Nima? To'yni tezlashtirishimiz kerak. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Gapiring, nima bo'ldi? O'g'limiz rak bo'lib qoldi. Yo'q, nega? Yo'q. Nega? Yo'q. Qo'rqib
bo'lmas. O'lishi mumkin emas. Yo'q. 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 O'lishi mumkin emas. Yo'q. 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 Bo'lishi mumkin emas. Kozma aka, bu saratonning juda xavfli ko'rinishi. Endi ozgina umrini uzaytirish uchun kimyoviy usuldan foydalansa bo'ladi. Lekin sizni ogohlantirib qo'yish mening vazifam. Kasallik muddatdan avval bemorni o'limga ham olib kelishi mumkin. Demak, hech qanday umid yo'q. Xudo xohlasa umid bor. Mana meni klinikamga kelinglar Kamronbek bilan birgalashib. Uni bir tekshirib, balki biror chorasini toparmiz davolashni. Yo, Nazirjon. U bormaydi. Men uni juda yaxshi bilaman. Agar iloji bo'lsa, olib borishga harakat qilaman, lekin majburlay olmayman. Kelganingiz uchun rahmat sizga. Kozma aka, men sizni tushunib turibman. Sizni tushkunlikka tushishingiz yaxshi emas. Kamronbek bilan bir maslahatlashib ko'ring. Albatta uni ko'ndirib oboring. Uni xafa qiladigan gaplarni gapirmaganinglar ma'qul. Qancha xursand bo'lib yursa, shuncha yaxshi bo'ladi. Yana bir o'ylab ko'ring. Rahmat. Rahmat sizga. Shifo bersa. Kim bor? Kim? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsin. Yaxshi, rahmat. Va alaykum assalom. Olib kelay qizim. Rahmat bo'lam. Bittayu bitta jiyanimiz. O'qimishli, sizni qizingizga ko'ngil qo'ygan ekan. Shunga qulchilikka keldik. Opajon, biz sizlarni oilangizni surishtirib bildik. A? O'zingizlarga to'q, badavlat oila ekansizlar. Keyin teng-tengi bilan degan gaplar ham bor. Sizlar bilan qudandachilik qila olarmikanmiz? Voy. Singlim. Hamma narsani iloji bor. Yoshlar bir-biriga ko'ngil qo'ygan ekan, bir-birlarini yoqtirishgan ekan, bir-birlariga ahd paymon qilishgan ekan. Biz nima ham qila olardik? Hamma narsani iloji bor. Aylanib ketay sizdan. Ilojimiz yo'q deb xatolikka yo'l qo'yib qo'ymaylik. O'rtada bor tovog'im, kel tovog'im degan gaplar ham bor axir. Nima bo'lganda ham meni ham qizimga o'z tengi chiqib qolar, opa. Nima bo'lganda ham yoshlar baxtli bo'lsa, siz yo'q deishga shoshilmang. Qizingiz bilan, xo'jayiningiz bilan maslahatlashing. Biz yana kelamiz. Albatta kelamiz. Bafurjay gaplashamiz. Ilojsiz narsani o'zi yo'q, aylanay. O'tinaman, faqat yo'q demang. Voy. Uni bo'ylarini ko'rsang. Shunaqa yoqimtoy. Kimni aytyapsan, Davron ekanimi? Voy. Davron aka, uni oldida ip eshomi qoladi, o'rtoq. Yo'q, shunaqangi chiroyli. Ha. U ataylab 3 kun kutubxonaga qatnadi. 2 ta kitob so'rab, bilasanmi? A men bo'lsa kitoblarni topib bermayapman. Bu narsa unga yoqyapti. Sevib qolgandir-da seni. Shunaqa deb o'ylaysanmi?
Gapirishlaringni bilinib turibdi-ku. Bilmadim, balkim. O'rto. Kamrona keyin qali yaxshimi? Tuzukmi? Yo'q, hali. Qo'ng'iroqlarimga ham javob bermayapti. Xabar ham yo'llamayapti. Voy. Mayli, siqilma. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'pti, Durdona. Xo'p. Yaxshi ishla. Bo'pti, o'rtoq, mayli, o'zingni ehtiyot qilgin. Yana gaplashamiz. Xayr. Qachon menga ruxsat berasan? Ruxsat? Qanaqa ruxsat? Axir davolanishing kerak-ku. Qanaqa davolanish? O'z atiga 2 oylik umrim qolgan bo'lsa. Shuni ham seni kasalxonangda o'tkazamanmi? Hech bo'lmasa o'z uyimda o'lishimga ham qo'ymaysan. Nomard. Umid eng oxirda o'ladi. Axir sen bunaqa pessimist emasding-ku? Bilasanmi? Suqrotni o'limga hukm qilishgan ekan. Kechqurun kuzatib turishsa, zindonda kitob o'qib o'tirganimish. Hayratlanib uni savolga tutishibdi. Axir sizni ertaga o'ldirishadi-ku, deysa u. Ha, meni o'ldirishadi. Faqat ertaga o'ldirishadi. Bugun esa vaqtim bor degan ekan. Kulgili emas ekan. Umidsizlikka tushish yaxshi emas, do'stim. Bolta tushguncha kunda dam oladi deyishadi. Nafosat kelib turibdimi? Ayt. Boshqa meni oldimga kelmasin. Nimaga? Nega kelmasin? O'zing ham bilib ko'rib turibsan-ku. Hozirdan bu narsaga ko'nikib tursa keyin qiynalmaydi. Bu gaplaringni eshitsa bechora qizni ko'ngli qanchalik vayron bo'lishini bilasanmi? Sen ham uni yoqtirasan-a? To'g'risini ayt. Xayolimga ham kelmagan bu narsa. Do'stlar. Axir ko'zlaring aytib turibdi-ku. Meni alday olmaysan. Chunki sen aldashni bilmaysan. Nafosatni senga topshiraman. Bo'lma deganing. Gapirma bunday gaplarni. Unday dema. Qo'y. O'zingni bos. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mana men aytdim deysan. Uni ehtiyot qil, o'rtoq. Mayli, rahmat sizga Davron. Yaxshi qoling. Rahmat. Ey, nafosat. Assalomu alaykum, Davron aka. Og'ayningiz tuzalib chiqdilarmi? Nega indamaysiz? Kecha ham shifoxonaga kiritishmadi. Na qo'ng'irog'imga javob beradilar, na qayta qiladilar o'zlari. O'zi sal odamovi bo'lib qolgan. Ahamiyat bermang, yaxshi bo'lib ketadi. Nega unday qilyaptilar, men tushunmayapman. Sovchilar ham kelib to'yini boshlab ketishibdi. Ular esa bunaqa ahvolda. Ha, bo'ldi, o'ylayvermang. O'tib ketadi hammasi. O'g'lim. Biz sizdan so'ramasdan bir ish qilib qo'ydik. Yaxshi insonlarni farzandi ustida qilgan har bir ishlari albatta maqulayjon. Biz ana o'q qiznikiga sovchilikka borib oq o'rab keldik. Qaysi? Nafosatlarnikiga. Axir uni yaxshi ko'rardingku, o'g'lim. Nega menga bir og'iz aytmadinglar, oyijon? Unama deganing. A o'zing uylansam, faqat shu qizga uylanaman degandingku. Ha, aytganman. Aytgan bo'lsam nima qildi? Lekin hozir vaziyat boshqa-ku, oyi.
o'g'lim. Meni kechir. Pul, pul deb seni ko'ngling haqida sira o'ylamabman. O'sha qizda ko'ngling bor ekan, meni hech qanday qarshiligim yo'q. Dadang ham rozi, o'g'lim. Oy jonim, sizni juda ham yaxshi ko'raman, oyijon. Juda ham yaxshi ko'raman. Siqilmang. Bo'ldi, go'najon. Siqilaverma. Nima bo'ldi? Qizim, nimaga yig'layapsan? Nima bo'ldi? Oy, Kamron akam 2 haftadan beri qo'ng'iroq qilayotganlari yo'q. Voy. Shunga shunchami, qizim? Voy, o'zim o'rgilay senda. Kamron seni bir sog'intirgisi kelibdi-da. To'ydan keyin nasib qilsa, telefonsiz ham gaplashaverasizlar. Hozir amakilaring kelishgan. Dadang bilan to'yni maslahatini qilib o'tirishibdi. Nimaga yonlariga chiqmayapsan, qizim? Oy, bu ahvolda chiqa olmayman. Qizim, yig'lama. Axir o'zing sevgan, yoqtirgan yigitga turmushga chiqyapsan. O'zlari holi jonimizga qo'ymay ketma-ket sovchi jo'natishdi. Dadangni ham ota-onasi qo'yarda qo'ymay to'yini tezlatinglar deyshyapti. Axir o'zing yoqtirgan yigitga turmushga chiqyapsan. Senga nima bo'layapti, bolam? Sen gapirma deymi, Durdona? Voy, xolajon, siz siqilmang. Men tushuntiryapman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qani, menga qara bir kulchi. O'zim asal qizim. Yur qizim, yordamlashasan. Xo'p. O'rto. Qani, qani, choy olib hozir. Olib kel, choy olib kel bolam, olib kel. Assalomu alaykum. Qani, nonushatchi. Va alaykum assalom. Qani, olinglar. Olinglar. Yaxshi o'tiringlar. Quy choydan. Olinglar. Ay, yasha. Mana. Assalomu alaykum dedi. Ke, o'g'lim. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsizmi? Va alaykum assalom. Ke, jiyan, ke. Aka, osh qaysi to'xunda qilmoqchisiz? Shu mahallamizda Ipak yo'li to'yxonasi bor. Sharoiti yaxshi. Shu menga ma'qul bo'ldi. Endi aka, ko'rpachaga qarab oyoq uzatganimiz yaxshimikin? Kamroq xarajatlik qilib, ixchamgina qilib to'y o'tkizsak yaxshi bo'lardi, to'g'ri. Yo, gaping to'g'ri. Lekin bilasanmi, shu qudamizning sal og'zi kattaroq ekan. Yana to'ydan keyin ortimizdan gapirib yurmasin deyman-da. Qara, mana, ismimiz keldi. Ochib qarachi, balki Kamron akangdandir. O'qchi. Nega jimsiz? Menga gapiradigan gaplaringiz yo'qmi? Bu bilan nima demoqchisan? Agar gapirgingiz kelmasa, mayli, gapirmang. Namuncha o'zingni katta olasan-a? Nima? Yo, hozirdan ota-onamni boyligi senga kuch beryaptimi? Nima balo? Bugun chap tarafingiz bilan turdingizmi? Borgan sari hazillaringiz ham beo'xshov bo'lib boryapti. Qanaqa hazil? Bu hazil emas. Bu chin. Tushunyapsanmi? Men to'yni to'xtatgani keldim. Nima? Agar yana ham tushunmayotgan bo'lsang, men senga uylanmayman. Bular hammasi ko'ngil qushligi edi, xolos. Nima deyapsiz? Kamron aka, yetar. Hazillaringiz borgan sari qo'pollashib ketyapti. Hazil? Bu yerda men sen bilan hazillashayotganim yo'q. Bor. Dadajoning bilan oyijoningga borib aytib qo'ygan. Kuyov kelib, to'y atmay qilib ketdi deb. Shunaqami hali? Men ham bo'lib turganim yo'q. Sochi jo'natganingiz uchun rozi bo'lgandim. Seni sinab ko'rgandim.
اگر رد جوابنی بر بایاخت را در باگنیده من سنگه خویل کلردم لیکن خویل کلگنم یک چونکه سین من دی بلدار کیونم خلیندن بای برگین که میبت دارم چونی چون در رو راز بولدینده بلب کوی بو سنگه بر جزایی ده خلاص کزم دن یقال من سن ویلگن چونی کچه ده قامگیم من منم کچه ده قامگیم من عاشق لگم دقایم بیلمم بلکی خدایم عاشق لگم دقایم بیلمم بلکی چلمیسم که چلمم بود بخایم کنگل برسن آچلمیسم که چلمم بود بخایم آسمان دستن آلس بودن یرگین در نارش بودن خامش بودم بو ایش اچون جزایم در حیرت بچارا یکسن کلمه دوارا یکسن بمسن آوارا یکسن حیرت بچارا یکسن کلمه دوارا یکسن بمسن آوارا Assalomu alaykum, Sayyid. Assalomu alaykum, aka. Kelinglar, xush kelibsizlar. Aka. Tushunmayapman. Bu o'g'lingiz Komron kelib, to'yni to'xtatib ketibdi. Sizni xabaringiz bormidi, yo'qmidi? Xabarim bor. Xullas, hozircha to'yni to'xtatib turishga to'g'ri keladi. Sababi nima? Sababini ayting. Aka, keyin tushuntirib beraman sizga hammasini. Nimani tushuntirasiz menga? Nimani tushuntirasiz? Ho, aka. Nega ammamni buzoqqa o'xshab sizlar yeb turibsiz? Endi nimani tushuntiradi bular? Nimani? O'zingizni bosib oling. Mana bizga qaranglar. Biz ham podarka emasmiz. Mana nima degan to'yxonada osh beryapmiz axir.
Hamma narsa olingan xarajatlar, prokat bo'lsa, aka, ancha muncha narsani pulini to'lab qo'yganmiz. Baqalani oldida nima degan odammiz endi? O'g'li ishli joyli qilishdi-ku. Tarbiya kelganda adashib shekilli bular. Agar siz tarbiyali bo'lganingizda, bizning ahvolimizni ko'rib turib, shu gaplarni gapirmagan bo'lardingiz. Jiyanimizning hayoti nima bo'ladi endi? Saidjon. Xullas hozircha to'yni to'xtatamiz. Sababini vaqt soati kelib tushuntirib berib olasiz. Sog' bo'linglar. Qo'rqma, yomon yo'lim yo'q. Senga aytayapman-ku, aniqmas hali deb. Biz so'ramasdan bir ish qilib qo'ydik. Ko'zimdan yo'qol, yo'qol. Men seni o'ylagancha ko'chada qolmaganman. Men ham ko'chada qolmaganman. Davro. Og'ayna, Davro. Qayerdasan? Yordam ber. Kamron. Men shu yerdaman, do'stim. Davro. Senga hayajonlanish mumkin emas, do'stim. O'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Nafosatga sovchi jo'natgina. Xo'pmi? Qanaqa sovchi? Nimalar deyapsan? Men uni qattiq ranjitdim, eshityapsanmi? Kamron, do'stim, senga hayajonlanish mumkin emas, tushunyapsanmi? Va'da bergan. Tushunyapsanmi? Hozir bunaqa gaplarni mavrid emas, keyin gaplashamiz. O'zingni bos, do'stim. Voy, boshim yorilib ketay deyapti. Yordam ber. Hamshira. Ha, doktor. Zudlik bilan og'riq qoldiradigan gol qilib qo'ying, tezlashing. Bo'ling. Og'rib ketyapti. Yorilib ketay deyapti, o'rtoq. Qutqar meni. Bo'ldi, kamera. To'g'risini aytsam, men hech nimani tushunolmay qoldim. Yettinchi osmonda uchib yurgandim. Hammasi chirparchin bo'ldi. Yo uni jin urdi, yo aqldan ozdi. Bu sog' odamning ishi emas. Tushunaman. Nafosat. Siz hozir juda qiyin ahvoldasiz. Kamron katta xato qildi. Agar izn bersangiz, bu xatoni men to'g'rilamoqchiman. Yo'q, buni hech kim to'g'rilolmaydi. Axir tushunsangiz-chi? Ortiqcha gap-so'zni ko'paytirmasdan turib, bu ishni bosti-bosti qilish kerak. Ota-onangiz ham odamlar ichida bosh ko'tarolmay qolishdi-ku. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Davron aka, men sizni juda ham qattiq hurmat qilaman. Lekin sizga turmushga chiqa olmayman. Siz hozir shunaqa deyapsiz. Lekin ertaga fikringiz o'zgarib qolishi mumkin. Sizni majbur qilishga haqqim yo'q. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Ertaga uyingizga sovchilar borishadi. Kechir meni, o'g'lim. Faqat seni o'ylab shunday qilgandim. Yuragingda armon bo'lib qolmasin deb. Lekin yaxshi ish bo'lmabdi. Bechoralar qanday bosh ko'tarib yurishadi endi? Oyjon. Bitta meni emas. O'qizni ham o'ylashingiz kerak edi, oyi.
Meni uch to'rt kunlik orzu havasimmi deb. Bir qizni bir umr baxtsiz qilishni nima keragi bor? Mayli. Qo'yavering oyi. U qiz ham baxtini topsin. Bilmadim. Xabaring bormi, yo'qmi? Davron uylanayotganimish. O'sha qizga. Xabarim bor, oyi. Men o'zim iltimos qilgandim. Bu qizni baxtli bo'lishini xohlayman. Kechir meni. Kechir bizni. Kechir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Xo'sh, xizmat. Tanimadingiz-a? Yo'q. Endicha. Yo'q. Xollaringiz o'zingizkimi? Yashang. Voy. Uzr, kitoblaringizni hali ham topib qo'yganim yo'q. Mayli. Man. Hech qisi yo'q, xijolatga o'rin yo'q. Xijolatni to'g'lasak bo'ladi. Qanday qilib? Qanday qilib? Buni yo'li juda oson. Ko'cha oftob, issiq. Biz hozir siz bilan agar mayli desangiz, birgalikda muzqaymoq yegani boramiz. E'tirozlar bo'lmasa albatta. Hozir aynan tushlik paytimidi? Ana. Yo'lini topdik. Marhamat. Mayli. Xo'p. Oshiqligim davoyimdir, bilmem belki hatoyimdir. Oshiqligim davoyimdir, bilmem belki hatoyimdir. Ko'ngil bersan ochilmaysan, kechalman bu vafoyim. Ko'ngil bersan ochilmaysan, kechalman bu vafoyimdir. Osmondasan olis bo'ldim, yuragingda nolish bo'ldim. Seni sevib qolmish bo'ldim, ish uchun jazoyimdir. Qayda bechora yo'qsan, kelmay bir bora yo'qsan, bo'lsam da Allohga yo'qsan. Qayda bechora yo'qsan, kelmay bir bora yo'qsan, bo'lsam da Allohga yo'qsan.
yoksan, gelmay bir bağda yoksan. Bu kadar sözler sizlerine bir fayda bir eylem kılaman. Bir bölümünüzü tabiyler, nikah özürlerini takşimdiz mücan. Gelmay bir bağda yoksan, olsam da avala yoksan. Aylak bir çara yoksan, gelmay bir bağda yoksan. Olsam da avala O'rtoq, tabriklayman. Hamma menga qarasin. Qani, yaqinroq turinglar, suratga olaman. Chiroyli turlaring, chiroyli turlaring. Hamma menga qarasin. Kulib turamiz. Alo. Qani qizlar, tabassum qilamiz? Tushundim, hozir. To'xtanglar, to'xtanglar, biz ham tushilu. Voy, kelinglar. Qaringlar, qaringlar. Qaringlar, qaringlar, voy, qaringlar. O'rtoq, Kamron, avtohola ko'p uchrab. Hozirgina xabar berishdi. Kechirasiz. Nima bo'ldi? Xo'p. O'zimiz alohida olasiz. To'xta, qayerga ketyapsan? Menga qara, o'ldirding. Nima bo'lyapti o'zi? Kamronni men o'ldirib qo'ydim, tushunyapsanmi? Nima? Nima aytdorman, tushunyapsanmi? Hammasini men qildim, tushunyapsanmi? Sekroq gapir, sekroq, hamma eshityapti. Men aytdorman hammasiga. Kamron kasal emasdi, tushunyapsanmi? Nima demoqchi? Mana shaharga tushib qolishda ota-onasini qiynalishga men sababchiman. Ota-onasidan farzandni men ajratdim, tushunyapsanmi? Analiz natijalarini men almashtirgan, mana eshityapsanmi? Bularni hammasini nafosatga erishish uchun qildim. Uni tashxisini haqiqiy bemorni tashxisi bilan almashtirib qo'ydim. Men shunday odamman. Men shunday razil insonman. Sen o'tirib tur, hozir kelaman. Ko'ramiz, janob Gopal. Kimni sevgisi qurbon bo'lar ekan? Vaziyat bunaqa bo'lishini bilganida bunday qilmagan bo'lardim. Men o'z do'stimni qotilman. Sen ham odammisan, hayvon? Nafosa to'xta. Yo'g'i jannat yo'g'ida. Nimga bo'lsam kim dunyo. Bag'ringda ko'zlarim nam bo'ldi dunyo. Bu kecha yuragim qon bo'ldi dunyo. Yo'qida jahannam dunyo menga bo'lsa hamki birikam dunyo bag'ringda ko'zlarim nam bo'ldi dunyo Xush surating ishqni imkon qo'zlatar ko'zlaringda parlar mushtari yulduz umr yo'llarimiz
deganatsiz aylamay oshkora ko'ngling dardini ko'z yoshing yuvadi diling gardini bu taqdir bardosh sinar bi omon o'kinma kunlaring keladi shoda Gahı cennet gahı da cehennem dünya Mingi bulsa hemki bırıkem dünya Bağrında közlerim nem buldu dünya Bu keçe yüreğim kan buldu dünya Hay hay Oh,